vrachlar kirib savol beribdi. Munofiqlar kimlashuv to'g'risida gapiring, shuhrat zo'rsan-ku nega savolni o'qimayapsan deb ozgina gapirishyapti. Munofiqlar to'g'risida birga bir gap bering ustoz. Munofiqlar haqida nimaga so'rashyapti ular? Meni munofiq deb o'ylashyaptimi yo'q? Shunaqa. Yo, agar aniq shunaqa deyishayotgan bo'lsa, u o'sha Mahmudni tabiatidan bu gapni gapirishyapti. Mahmudda rujulat yo'q. Ya'ni islom shariatida odob, axloq, asos, qozilik ko'p masalalar bor. Islomning o'zini alohida strukturasi, usullari bor. Va bu usullarda amal qilishlikda musulmon insonlarga, erkaklarga rujulat sifatini qo'yadi, ayollarga ayollik xususiyatini qo'yadi. Masalan, ayollarning oyda ma'lum kunlarda namoz o'qishliklari joiz emas. O'qiy olmay qolishadi. Bu tabiiy holati, ayolligi bu. Uzurlimiz deydi. Uzurlik holatida namoz o'qiy olmay qolishadi. Ulardan rujulat talab qilinmaydi. Erkakmisan deyilmaydi ularga. Xuddi shun singari Mahmuddan ham o'sha uzrli vaziyatlari bor. Mahmud ham unaqa rujulati bor odam emas. Men haqimda turli tuhmatlarni, oilam haqida turli men aytmagan gaplarni u yerdan bu yoqdan eshitib, tarqatib yuribdi va ba'zi gap-so'zlarini eshitib turibmiz. Bizni aniq munofiq deb tarqatyapti atrofiga. Va men kimmidir qalbini buni qalbida undoq deganimishman. Yolg'on gaplar. Bir insonning qalbini payg'ambar ham bilmaydi. Payg'ambar. Mana mendan eshiting shu gapni. Men unaqa gap gapirmayman. Endi nifoq kalimasi bu og'ir kalima. Bir kishiga ittiham qilish. Masalan, sen erkak emasman des, erkak emasman desangiz, bu erkakchilikda bo'ladigan gap. Men erkakman desa kesin. Bekorga qochmayapti u. Hozir oila bir oyga surib yuribdi. Lekin menga aytgan tuhmatlari, bo'xtonlari uchun bugun javob berish kerak edi u. Ertaga u o'lib ketsa yoki orada men o'lib ketsam, hayot inson bu narsalarga ulgurmasa, qilgan tuhmatlari ba'zi odamlarni boshida shubha bo'lib qolib ketadi. Nimaga qochyapti? Nimaga uzoqqa suryapti? Chunki o'zi diniy, shar'iy bilimlardan ancha orqada qolib ketgan. Wala yakhafuna lawmata la'im deydigan darajada saviyasiz odam. Qur'onni bu darajada o'qiydigan odam, odamlarning jamoasiga chiqib olib dindan gapirishligi uchun xijolat qilish kerak, uyalish kerak, yuzi qizarish kerak. Qur'on o'qishi bilmaydi va bu Qur'onni oyatini o'qib ma'nosini aytganda ochiq-oydin xiyonat qilyapti. Islom tarixida bunday gaplarni gapiradigan odamlarni jarh va ta'dil ulamolari kazzob deyishgan. Kazzob gapi olinmaydi. Shunaqa gap gapirib, oyat gapirib, oyatda yo'q gaplarni o'zidan qo'shib gapiriboradigan odam dindan gapirsa, Imom Buxoriy, Ibn Ma'in, Ali Madini, Abdulloh ibn Muborak, Sufyon as-Savri, Sufyon Uyayni kabi rijol ulamolari bil ittifoq buning endigi din haqidagi gaplari olinmaydi deyishadi. Bu oyatniki qo'shib o'zidan qo'shib gap gapiryaptimi? Bu endi har qanaqangi xiyonatni qilishi mumkin. Shaxsiy bid'ati uchun, shaxsiy tushunchasi uchun. Nifoq kalimasi asli nifoq kalimasi. Kufrning og'irrog'i. Bir kishini munofiqsan desangiz, kofirdan ham battarsan degani. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir musulmonga sen kofirsan, ey kofir desa, kufr kalimasi o'ziga qaytadi deganlar, unda topilmasa. O'ziga borib yopishadi deganlar. Munofiqlikni ba'zi ulamolar Madinada munofiqlik bor edi. Madinada munofiqlik bo'lgan, keyin islom izzat topib ketgandan keyin endi ochiq bo'ldi. Yo ridda, yoki zindiqlik, yoki islom deyishgan. Keyinchalik. Lekin munofiqlikning sifatlari bor. Munofiqlik ham turlari bor uni. Aniq, ochiq, oydin, xolis munofiq bo'lmasligi mumkin, lekin uning sifatlari bo'lishi mumkin deyishgan. Munofiqning sifatlari nima? Asosan 3ta. Agar gapirsa, yolg'on gapiradi. Va'da bersa, xilof qiladi. Omonat topshirilsa, xiyonat qiladi. Mana shu asosiysi.
To'rtinchisini ham ba'zi ulamolar qo'shgan, ya'ni hadisda bor. Agar ida xosama fajara, husumatlashsa fojirlik qiladi. Husumatlashib ketsa fojirlik, haqorat qilib urush janjalga aylantirib yuboradi. Bu 4-chi xususiyati. Yuqorida aytganimizdek, munofiqlikni Madinada xolis o'sha darki asfali minannar jahannamning eng qarida bo'ladigan munofiqlikni bu 3 sifat bilan sifatlaganda, aynan shu sifatlar nimaga aloqador deganda ulamolar aytganki, bu o'sha biz ruhimiz yaratilgan paytida, ya'ni misoqda, al-misoqda Alloh subhanahu va taolo ruhlarimizga xitob qilgan. Alastu bi robbikum degan. Men sizlarning robbinglar emasmanmi deganda qalu bala qalu shunda jam. Hamma ruh bir ovozdan bala deyishgan. Yo'q ey robbim, sen bizni robbimizsan. Sen nima desang shuni qilamiz. Faqat senga ibodat qilamiz. Sen nima bizga topshirsang albatta uni amalga oshiramiz deb va'da bergan ruh. Hamma ruh. Hozirgi kundagi kofirlar ham, keyingi munofiqlar ham, musulmonlar ham. Keyin nima bo'lgan? Ruh jasadga kirgandan keyin biz iymon keltirdik-a. Masalan, qachondan beri musulmonsan desa nima deymiz? Al-misoqdan beri musulmonmiz deymiz. Biz o'sha iymonimizda sobit davom etyapmiz. Kofirlar baddalu iymonlarini tabdil qilishdi. Avvalgi misoqdagi va'dalarini esdan chiqarishdi. Munofiqlar, "Men musulmonman" deyapti, yolg'on gapiryapti. Al-misoqdagi va'daga ko'ra yolg'on gapiryapti ular. Va nifoqning yana bir ko'rinishi omonat berilsa xiyonat qiladi. Alloh taolo insonga omonat sifatida nimani berdi? Islomni berdi. Islomga amal qilmayotganlari uchun ularni munofiqlar deyiladi. Gapirsa yolg'on gapiradi, omonatga xiyonat qiladi. Va'da bersa va'dasiga vafo qilmaydi, xiyonat qiladi. Va'da nima edi? Bala deganda ruhlar al-misoqda Allohga va'da bergan edik. Robbim, albatta sen aytgan ishni qilamiz. Senga va'da beramiz, faqat sengagina ibodat qilamiz degan va'da bor edi al-misoqda. O'shani o'zgartirgani uchun munofiq deyiladi. Bu munofiqlar xolis munofiqlar. Bir kishini munofiq deb olish qiyin masala, juda og'ir masala. Bunga farqi yo'q ekan. Ochiq oydin, keyin o'sha rujulati yo'q, erkak emas deyapmiz-ku, uzrli odam. Ora-orada uzrligi kelib qoladi buni. Ya'ni bu majoziy ma'noda aytayapman. Bu Rajab Toyib Erdo'g'onni tarixda misli ko'rilmagan munofiq. Men bunaqasini ko'rmaganman deyapti. O'sha birovning qalbi, birovning amalini taftish qilayotgan kim? Shunga ishonib, shuning bunaqangi havoyi gaplariga aldanib yurgan bechora birodarlarim, ko'zingizni oching. Bu juda o'tda marazlashib ketgan makkor odam. Ehtiyot bo'ling. Dindan xabari yo'q. Men aytayapman shuni. Xohlasam, xohlagan joyda isbotlay olaman. Buni 1 yil, 2 yildan buni orqasidan quvib yuribman. 1 yil, 2 yildan buni qochib yuribdi. Endi hozir so'z o'yinlari qilib, 8-chi kuni gaplashar ekanmizmush. O'zlarini xohlagan efirlarda chiqar ekan, men bu yoqda xohlaganda chiqar ekan, uni shartlariga ko'ra undoq bo'lar ekan, bundoq bo'lar ekan. Bu qochishlik rujulati yo'q, ya'ni erkakligi yo'q odam. Shu odamning orqasidan ergashib, islomingizga ham, dunyodagi hayotingizga ham, diningizga ham katta zarar keltirasiz. Bular sizga namozning rukunlari, zakotning asoslari, iymonning asoslarini o'rgatmaydi. Chunki o'zi bilmaydi. O'zi yetarli bilmaydi. Kunlik vazifa Qur'on tilovatini o'rgatmaydi sizga. Chunki o'zi o'qiy olmaydi tilovatni. Endi bir kishini munofiq deyish, uni orqasidan oilasini gapirish, o'zi eshitmagan, bilmagan narsada odamni ayblash. Meni o'sha munofiq deb tarqatyapti har joyda. Men haqimda aytgan gaplarini yig'ib qo'ydim. Bir kun yuzma yuz kelgan paytimizda bitta-bittadan so'rab olaman. Jonli efirda ko'rasiz. O'sha bitta-bittadan so'raganimizda birortasiga dalil keltira olmaydi. Hammasi tuhmat. 100% tuhmat menga qilayotgan gaplari. Chunki ikkinchi tarafdan eshitmagan, mendan so'ramagan.
Masalan, qozilikni alohida xususiyatlari bor. Bir kishini ko'zini urib olsa, kelib qoziga shikoyat qilsa, ikkinchi tomonni chaqir deydi qozi. Yo'q, mana ko'zim o'yilgan meni. Men unga jazo qo'llang desa, yo'q deydi. İkinci taraf çakırsa, onu ikkala ko'zini o'yib olgan bo'ladi. Bu qozilikni asosi bu. Qur'oni Karimda Davud alayhi salatu vasallamning o'sha tasavvurul mihrob oyatining ma'nosida devordan oshib tushgan ikkita farishtaning hikoyasi bor. Bitta qo'yim bor, 99 ta qo'yi bor buni. 99 ta qo'yi bo'lib turib, meni qo'yimni olmoqchi. Nima deysiz deganda, sen bunga zulm qilsan deganlar Davud alayhissalom. Shunda ikkitasi farishta bo'lgan. Sen o'zingga o'zing hukm qilding deb farishtaga aylanib uchib ketishadi. Shunda Davud alayhissalom xatolarini biladilar. Mana shu joyda sajda oyati bor. Sajda qiladilar. Xato nima edi? 99 ta qo'yi bor odamdan ham so'rash kerak edi. Nimaga olyapsan buni, bitta qo'yini deyish kerak edi. U ham gapirsa keyin chiqardi bir gap. Bu islom ummatining asosi bu. Asosi bilmaganligi uchun o'ziga yoqmagan, yoqmagan emas, uning faoliyatlarini faoliyatlari islom dunyo qarashiga ko'ra jinoyat ekanligini ochib qo'yganligimiz uchun qo'lidan kelgancha eng iflos paskash uslub bilan bizga tashlanyapti. Oilamizga tashlanyapti. Biz aytmagan gaplarni aytdi deyapti. Biz haqimizda gap tarqatayotgan ba'zi bir oilasi haqiqiy ma'noda fohisha bo'lgan odamlar bor. Dalillari bor uni. Turli bütün jamoasi bilan aka-ukalari bilan Facebookga kirib olib faqat fitna qilib o'tiradigan odamlar. Shulardan eshitgan gaplarini, shular tarqatgan gaplarini ustiga hukm quriyapti. To'g'ri emas. Mahmud Usmonni, Mahmud Usmon deyishmi? Mahmud Usmon degan birodarimiz bor Madinada. U talaba ilm haqiqiy ma'noda islom dinining bugungi kundagi marji'alaridan so'rab o'zbek zabon musulmonlardan u kishidan o'sha mazhab borasida, din borasida, aqida borasida o'rgansa bo'ladigan ko'p narsa bor. Mahmud Usmon, u kishi haqiqiy ma'noda Mahmud. Lekin bu Mahmud emas, bu Mazmum. Mazmum Abdul Mu'min bu. Bundan ehtiyot bo'ling. Buni men manfaatim yo'q buni yomonlashlikdan. Chunki menga parallel turadigan odam emas. Meni qandaydir faoliyatlarimga xalaqit berayotgan odam emas bu. Hech kim emas ya'ni men uchun. Meni xavotirim shuni gapini eshitib, shuni gaplariga quloq solib, butun boshli hayotini barbod qilayotgan birodar, aka-uka, opa singillarimga achinyapman. Ularning tushunchasida Hizb ut-Tahrirga a'zo bo'lgan odam, islomga a'zo bo'lgan odam, Hizb ut-Tahrirdan chiqqan odam kofir bo'ladi. Bularning tushunchasida berkityapti hozir. Bu hali rujulati yo'q, erkak emas deyapmiz-u. Bu hozir ustiga turli xil hamilyon ranglarni qo'yib olgan. O'zini bildirmayman deyapti. Sodda odamlar bilmasligi mumkin. Buni kimligini, qanday faoliyat yuritayotganini, kimlarga xizmat qilayotganini ahli farosat bilib turibdi. Birodarlarim, bu meni yetkazdimmi degan gapim. Ha, yetkazdim. Ertaga bu gaplaringiz aytmagan edingiz. Siz shularni shunaqangi rasvo insonlar ekanligini bilgan edingiz, nima uchun bulardan holatidan bizni ogohlantirmadingiz degan gapingizga bahona o'laroq aytib qo'yibman men. Menga qizig'i yo'q. Asli qizig'i yo'q, kerak emas odam men uchun, chunki men u bilan dunyoda yuzlashamanmi yo'qmi bilmayman. Menga kerak emas. Lekin sizni uning qo'lida qurbon bo'lib ketishligingiz, hayotda tajribada bo'lgan hodisalardan kelib chiqib, ulamolarning ijmosi bilan bular botil toifa, islom ummatiga eng zarar berayotgan toifa ekanligini bilganim uchun aytayapman. Ko'zingizni oching. Islom Hizb ut-Tahrir emas. Hizb ut-Tahrir jamoasi adashgan toifa. Ilmiy bahsga hech qachon munosib kela olmaydigan toifa. Bular din haqida gapirishga haqqi yo'q bo'lgan toifa. Ahli bid'at har bir keltirgan gaplari o'zlarining bid'atlarini quvvatlashlik uchun keltiradigan toifa. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo qalb ko'zimizni o'zi ochsin. Xo'p.